oturavering. Muzjon aka chiqsiz chiqibsiz endi masasar kuniga. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. O'z yaqinda ko'p turgan aka-ukalar, opa singillar, yaxshimisizlar? Tanjonlar ayisomi. Umidjon o'z kasalakalardan chiqadi. Tashmisizlar? Ey, xullas obunachilar, bitta gapda o'v bo'ladi gap. Ismoil aka ham keldi. Anchadan beri biz ham sog'ingandik, sizlar ham sog'ingan bo'lsalaring kerak. O'shinga bugun bir uchrashuv. Ancha bo'ldi ko'rishmagan, lekin bizni mahallamizda ko'ni go'shti toza yozonda joyib chekib, mana shu yozonda yashayapti ekan. Bilmayman, mashinadami, bilmayman, uyda yashayaptimi. Mana Oxunov jamoasi turibdi mana. Shot kiyib olib. Assalomu alaykum. Uchrashuv oldi, o'tinga ketayotgan. Qandoqsizlar? Yaxshimisizlar? Obunachilar. Xudo xolasa, sekin-sekin to'planyapmiz. Bu to'planishimizdan maqsad obunachilar, bilasizlar, shu Oxunov kanalida uyda qalampir yetishtirishyapmiz mana. Ikkita qalampir bir xil. Ozgina farqi bor xolos, ikkita. Buni hozir qalampir yemagan blogerlar 14.00. Qalampir yeyish konkursini o'tkazamiz. Undan tashqari ham biz obunachilar mana Asadjon ukamiz bor, Oxunov Asadjon. Uydan limon olib kelindi. Limon yeyish konkursi bo'ladi. Orqasidan keyin mana pechenyelar ham bor. Piyoz pechenyelar bor obunachilar. Eng zo'ri bor. Eng zo'ri bu yerda keyin piyoz ham bor obunachilar. Sizlar piyozni o'zini yeganmisizlar? Ismoil aka undan qaramaydi, bundan qaraysiz. Shakarob qilamiz nima? Yo'q. Oshqozonda shakarob bo'ladi. Keyin bu yerda ukrop bor obunachilar. Misol uchun ukropni misol uchun odamga foydali tomonlari ko'p. Limonni ham, piyozni ham, qalampirni ham, hamma narsani odamni insonlarga misol uchun organizmga foydali tomonlari. Ukropni ham misol uchun mana shundaqacha yeyish konkursi bo'ladi, xudo xohlasa. Bir kayfiyat ham ko'taraylik, ha yig'isi bo'lavermasinda mana shu Ismoil hoji akamizni chaqirdim. Xullas mana Jahongir Toshmatov, buyog'i mana Ezgamol Botirjon, Abdumalik, Umidjon O'z va Oxunov tuva hammamiz shu yerdamiz. Dirmojon hojiga telefon qilganimiz yo'q, bilmayman hozir u ishlar bilan bemorlar bilan yurgan bo'lsa kerak. Ha telefon qilib balkim u ham kelar. Lekin u hamma narsani yuvaradi Dilmurodjon. Qalampirni ham yuvaradi, limonni ham, pechenyeni ham yuvaradi. Hozir buni yeyish kerak, nima qilish kerak? Xullas qanday o'ynaymiz? Abdumalik aytsam, birinchi qanday o'ynaymiz? Aytchi. Nimadan boshlaysizlar? Yozgaras qalampir yeyib olsak, qancha kiyona? Abdumalik xullas piyoz yeydi obunachilar. Piyozni chinda tozalaysanda, keyin archib yeysan. Abdumalik nima? Ya, endi to'rt kishi yetdi. Yo, endi Abdumalik akamizga jicha nima ligota bor. Ha, safarga chiqamiz-da, yo'lda ishlaymiz. Yo, obunachilarga priz bor, obunachilar. Bu narsaga biz aytganga priz bor. Xudo xolasa albatta sizlarga video tarqasang ko'rsatib boramiz, xudo xolasa. Qo'llab-quvvatlab turinglar, videoni oxirigacha ko'ringlar. Ikkema kecha shu maqsadlarni kanalga kirib ko'rdim. Juda ko'pchilik obuna bo'lmasdan ko'rayotgan insonlar ko'p. Obuna bo'lib qo'yinglar, shu maqsadlar ham bir gurkurasan, yashasan, obunachi qancha qo'shilsa, o'shanga qarab Ismoil akamiz ham harakat qiladi. Mana hozir bola chaqa boqaman deb o'tin tashlayapti, boshqa qilyapti. Yo'llardagi DTPlarni misol uchun orada mana tumanlarni ko'rsatyapti. Bugun ob-havo yaxshi. Abdumalikdan kayfiyat zo'r. Abdumalik mana Uraga odamlar jo'natyapti. Botirjon keldi, xursandmiz. Mana kamandamizga sekin-sekin to'planyapti. Ana shunaqa. Endi qolganlarga ham insof bersin. Hisob topib bersin. Ana shunaqa. Endi lenlam adashgan, ular ham bir adashgan bo'lsa kerak. Ularga ham hisob bersin. Endi haligi inson yomonda. Haligi bittasi aytdiki, Anvarjon deydi, o'sha Mahlixon o'tganda deydi, siz deydi Toshkentdan olib keldi, sizni olib keldi deydi. Tobutda keldi deydi, o'likdan qo'rqmadingizmi deb so'radi-da. Tirikdan qo'rqish kerak, tirikdan, obunachilar, tirikdan. Bu o'lik jonsiz narsa. Bu tirikdan qo'rqish kerak. Shu tirik insonlar borki, shunaqa insonlar ham bor-da. Shaytonni otiga minglarga qayayayib chop beradi, mayli. Alloh ularga ham insof bersin, tavfiq bersin, omadini bersin, nima bo'lsa ham. Mana shunaqa. Endi yer dumaloq deydi. Odam bilan uchrashadi, tog' bilan uchrashmasa ham odam bilan uchrashadi. Endi haligi qanaqir 40 yillik qarzingni uzaman degan narsa bor. Man Allohdan qarzim bor xolos. Inson zotdan misol uchun man qarzim yo'q. Lekin o'sha qarzda bor insonlar ham misol uchun qarzlarini vaqtida berib qo'ysa yaxshi bo'lardi. To'g'rimi? Ismoil aka? Mana shunaqa. Qarz bo'lsa
İş yürümeydi. İş yürümeydi. Baraka bo'ladi. Keyin hadidi yuradi doim so'rab qolaman men. Imkoniyati bo'lib qolsa ham bermagan odam bor-da. Endi ularga ham insof bersin. Allohdan kuch qo'y so'rayman. Ishlari yurishib ketsin. Pullar ko'p bo'lsin. Endi puli ko'p bo'lib turibam, sochin bermaydi, kim sochin bermaydi, insonlar ham bor. Ana shunaqa. Endi hali dollar salam sochin o'sha dollardan ehson qolmagan insonlar bor ekan odamlarga. Ana shunaqa gap. Maylida. Bo'lmasa azizlar biz bilan qo'yinglar. Uydan o'g'ri chiqaringlar. Mana